بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز قدردان يار دوست برادرلر أبا أكا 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 يقنلر، Allah subhanahu va taoloning bugungi kuni barchalarimiz uchun muborak, barakotli bo'lsin. Qilgan amallarimizni Haq subhanahu va taolo o'zi dargohida qabul qilgan bo'lsin. Xatolarimiz, kamchilik, nuqsonlarimizni Alloh subhanahu va taolo afv qilsin. Dunyoda tavbaga ulgurib, oxiratda ulug' darajalarga erishadigan musulmonlardan bo'lishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Savollar uchun maxsus botimiz bor. U botda savollar biroz yig'ilib qolgan ekan. Bugun biroz yengilroq, erkinroq mavzularda savol-javoblar uyushtiramiz. Bu savol-javoblarimiz bizni jonli kuzatayotgan birodarlarimizdan bo'lsa ham ular bilan ham gaplashamiz inshaalloh. Unga qadar Telegram botimizga kelgan savollardan o'qib, inshaalloh kelgan joyimizgacha suhbatlashib o'tiramiz. Abrorbek, bismillahir rohmanir rohim degan bir profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, Iskandar Zulqarnayn va Aleksandr Makedonskiy bitta odam bo'lganmi yoki alohidami? Iltimos batafsil javob bersangiz. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Iskandar ismi Qur'oni Karimda zikr qilinmagan. Ya'ni Iskandar degan ism Qur'oni Karimda yo'q. Zulqarnayn sifati bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yas'alunaka an zulqarnayn qul sa'atlu alayka minhu zikra degan. Ya'ni sizdan Zulqarnayn haqida so'rashadi. Ayting, u haqida sizga tilovat qilib beraman deydi. Tilovat qilib berishligini Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhissalotu vassalomga buyuradi. Zulqarnayn bu sifat, ya'ni bir qancha ta'riflar bor, ikki shohdor dubulg'asi bo'lgan degan gaplarni gapirgan tarixchilarimiz bu Qur'oni Karimda zikri kelgan Zulqarnayn sifatini aytibman. Yana bir sifati ikkita kokili bo'lgan, kokilini ikkita urib yurgan qahramon zotlardan bo'lgan. Qur'oni Karimda Zulqarnaynning mashriq tomonga, mag'rib tomonga borganligi, yer yuzini ya'ni fath qilganligi to'g'risida, Ya'juj Ma'jujlar uchun sad, ya'ni daraxt, devor qurganligi to'g'risida hikoyalari bor. Qur'onning zikri bu. Ahli sunna val jamoa ulamolari Zulqarnayn to'g'risida uning payg'ambar bo'lganmi yoki vali zotlardan bo'lganmi degan mavzuda ixtilof qilishgan. Jumhur uni solih bandalardan, Allohning muqarrab bandalaridan bo'lgan degan gapni gapirishgan. Ba'zi ulamolar bu oyatdagi ba'zi dalillarni keltirib, nabiy bo'lgan, o'ziga vahiy qilingan nabiylardan bo'lgan deb aytishgan. Solih inson bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda Xizr alayhissalotu vassalom bilan ko'rishganligi to'g'risida hadislarda, asarlarda bor. Ibrohim alayhissalotu vassalom bilan ko'rishganligi to'g'risida asarlarda bor. Xullas, Qur'oni Karim bizlarga ifoda qilib bergan Zulqarnayn sifatiga ega bo'lgan qo'mondon bu musulmon inson bo'lgan, tavhid, yakka Allohga ibodat qilgan, Allohning diniga yordam beradigan, dunyoga islomni, dinni fathi uchun xizmat qilgan zotlardan bo'lgan.
Endi tarixda Aleksandr Makedoniskiy deb bizni tilimizda Makedoniskiy deyilgan ruslar tarjimasi bu. Aslida Maqduniy, Maqdun degan joyni nisbati bilan Iskandar Maqduniy nomi bilan bir inson o'tgan. U Maqduniy Iskandar miloddan oldingi yilda 100-150 yil oldinda yashab o'tgan. Ya'ni u Iso alayhi salatu vassalomning kelish arafasidagi odam bo'lgan. Milod Iso alayhi salom tug'ilish atroflaridagi odam bo'lgan. Bu degani Ibrohim alayhi salom bilan Iso alayhi salomning oralaridagi sana farqi 4000 yil atrofida. Yil o'laroq ham Aleksandr Maqduniy, Iskandar Maqduniy bilan Qur'oni Karimda zikri kelgan Zilqornayn vaqtlari to'g'ri kelmaydi. Shu tarixiy faktlar bilan ham isbotlash mumkin. Iskandar Maqduniy, Aleksandr Makedonskiy nomi bilan mashhur bo'lgan odam Qur'oni Karimda zikri kelgan Zulqornayn emas. Bu tarixiy sana e'tibori bilan. Endi Iskandar Maqduniyning sig'inadigan buti Zeus bo'lgan. Zeus g'alaba xudosi. U mushrik bo'lgan, butparast bo'lgan, butga sig'inadigan zolim podshoh bo'lgan, ya'ni qo'mondon bo'lgan. U ham juda ko'p joylarni bosib olgan, juda ko'p joylarda buning asarlari, ya'ni izlari qolgan. Lekin uning mushrik bo'lganligi, islomga umuman aloqasi bo'lmaganligi tarixiy faktlardan. Undan tashqari nima uchun bu ikkita shaxsni bir-biriga aralashtirishadi desa, Iskandar Zulqornayning sharafi shavkati bilan, ya'ni Zulqornayning sharafi shavkati bilan bu mushrik Aleksandr Makedonskiyni shavkatini qo'shib, xuddiki bizdan bo'lgan bu deyishlik uchun bu o'sha Vizantiya tarixchilarining qilgan ishlaridan biri hisoblanadi. Umumiy xulosa, Iskandar Zulqornayn, ya'ni Zulqornayn nomi bilan Qur'onda kelgan zot bu miloddan 100 yil atrofida oldinroq o'tgan mushrik Zeusga sig'inadigan Iskandar Maqduniy bilan bitta inson emas. Manbaqatdan ko'rish mumkin desangiz, Ibn Kasirning tafsirlari bor. Tafsir Ibn Kasir deydi. Ibn Taymiyya rahimahullohning shogirdi bo'ladi Ibn Taymiyya, ya'ni Ibn Kasir. Ibn Taymiyya haqlarida har xil gaplarni gapirib yurishibdi. O'rni kelgan paytida aytib ketayin, Ibn Taymiyyaga yana qaytarib aytamiz. Bizni diyorlarda ehtiyoj yo'q. Ya'ni Ibn Taymiyyaning ta'limotlarisiz dinni tushuna olmaymiz deyish noto'g'ri. Bizga Hanafiy mazhabimizning aqida borasida, Maturidiy mazhabimizning fiqh borasida, Hanafiy mazhabimizning tarix borasida, boshqa-boshqa asarlar borasida yetarli ulamolarimizning manbalari bor. Ibn Taymiyya tarixda o'tgan shaxslardan uni bizning diyorlarda ta'limotini targ'ib qilishlik ehtiyoji yo'q. Lekin bu degani unga tuhmat qilsa bo'laveradi degani emas. 3-4 ta bolalar chiqib olib tuhmat qilib o'tirishibdi. Axloqsizlikda havorijlar bilan bir xil beodoblik qilishyapti. To'g'ri dalil so'rasangiz, daliliga haqorat bilan javob berishyapti. Shuning uchun o'rni kelganda aytib ketamiz. Ibn Kasir rahimahulloh Ibn Taymiyaning o'sha chekirdakdan, danaglik paytidan tarbiya qilgan shogirdlaridan. Ibn Kasirni Ibn Kasir, Imom Ibn Kasir bo'lishligida juda katta hissasi bor inson. Shu zotning tafsir Ibn Kasirlarida Zulqornayni tafsirida, ya'ni Kahf surasining tafsirida Aleksandr Maqduniy bilan Zulqornayning o'rtasidagi farqlarni, bir 10 ga yaqin farqlarni sanaganlar, bular bitta odam emas. Murodjon Kamolov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, haj safariga boradiganlar boradiganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salom ayting deyishadi. Shu haqda tushuncha bersangiz iltimos debdilar. To'g'rirog'i bunga o'xshagan narsalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan sahih rivoyat qilingan
Hazreti Umar radıyallahu anhu'ga bo'lsa kerak, hajga ketayotganlarida bizni ham duoyinga sherik qil deganlar. Ya'ni duo ijobat bo'lishi mumkin o'rinlarda duoga sherik bo'lishlikni tamanni qilish, orzu qilish, iltimos qilish bu vasila mavzularidan bo'ladi. O'zingizdan to'g'ridan-to'g'ri Allohga duo qilsangiz bo'laveradi, lekin vasila qilib siz duo ijobat bo'ladigan joylarga ketyapsiz. Allohni vahiysi nozil bo'lgan joylarga, vahiyning shohidlari yashagan joylarga ketyapsiz. O'sha joylarda bizni duoingizga sherik qiling, eslang deyish Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan. Shundan kelib chiqib ulamolarimiz ba'zi o'rinlarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikda meni nomimdan ham salovat ayting degan narsani joriy qilishgan bor odamlarni ichida bunga o'xshagan dalillarga ya'ni ergashish bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga shu joyda ham salom aytsak yetadi. Allohumma salli ala Muhammad desak Alloh subhanahu va taolo bu salovatimizni yetkazadi payg'ambar alayhissalomga va bizga 10 ta qaytadan salovat aytadi. Bunga gap bo'lishi mumkin emas. Lekin borgan odamlarga alohida borganingizda meni nomimdan ham salom aytib qo'ying, salovat aytib qo'ying deyishlik xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hajga ketayotgan hojiga qarab meni duoingizga sherik qiling deyishlariga o'xshaydi. Buni bir harash tomoni noto'g'ri-ku bu, hech qanaqangi bunaqangi narsa yo'q-ku, bid'at-ku degan har xil qattiq borishlikka hojat yo'q. Bu narsalarni qilsa bo'ladi. Xo'p, Rozmetov Nodir degan birodarimiz savol beryaptilar. Telegramdagi botimizdan savollarni o'qiyapmiz. Aytayaptilar: "Assalomu alaykum Qora aka, sizga savolim bor edi. Ichgan odamga, ya'ni mast odamga janoza o'qigani bilan tushadimi deyishadi. Shunday yomon ishlarning jazosi bor ekan. Ya'ni savolim shuki, fohishalarga o'qiladigan nikoh tushadimi? Birovga xotin bo'lsa bo'ladimi?" Savol biroz bir-biriga mantiqan to'g'ri kelmayapti. Ya'ni fohishaga janoza o'qisa bo'ladimi, u boshqaga xotin bo'ladimi? O'lgan bo'lsa qanaqa xotin bo'ladi u? Shu joyga tushunmadim, yoki siz o'sha fohisha o'lgan fohishaga janoza o'qisa bo'ladimi, tirik fohishani boshqa erga olsa bo'ladimi degan savolni bergan bo'lsangiz, unda ha, ikkita savol hisoblanadi. Xo'p, birinchi savolingizga ichib o'lgan odamga janoza o'qiladimi degan savolga Zahanafiy ulamolarimiz janozani o'qishlikka ijozat beradi. Va hatto o'zini o'zi osgan odamga, o'zini o'zi o'ldirgan odamga ham janoza o'qishga ijozat beradi. Lekin siyosat yuzasidan mashhur imomlar, xalq orasida obro'si bor, odamlar gapiga ergashadigan, hurmat qiladigan, dini diyonat ma'nosida fatvo so'raydigan zotlar, mashhur insonlar o'zini o'zi o'ldirgan, aroq ichib o'lgan, fohishalik bilan shug'ullanib yurib, hammaning ichida mashhur bo'lib ketib o'lgan odamlarga mashhur odamlar janoza o'qimagan afzal deydi ulamolarimiz siyosat yuzasidan. Nimaga? Chunki odamlarni ichida o'zini o'zi o'ldirishlikka targ'ib bo'lib qolmaslik kerak. Qara, o'zini o'zi o'ldirganga falon imom e'tiborli odam, Allohning do'stlaridan bir bo'lgan ahli ilm odam janoza o'qimadi degan gap odamlar ichida tarqash kerak. "Mening janozam o'qilmay qolar ekan" degan ma'noda odamlar seskanadi. Johil odamlar seskanadi. Oddiy odamlar o'qib qo'yishligiga ijozat beriladi. Xo'p, o'zini o'zi osgan odam kofir bo'ladi, kofirga janoza mumkin emas-ku degan savolni beradi ba'zilar. Bunga biz hanafiylar aytadiki, o'zini o'zi osiyatgan odam aqli joyida odam bo'lmaydi. Aqli joyida odam o'zini o'zi osmaydi. O'sha o'zini osiyatgan paytida u uzrlik hisoblanadi. Uning musulmonligiga, ko'chada kimgadir assalomu alaykum deganligiga nikohlanib, oila qurib yoki musulmonlar ichida namoziga qatnab ba'zi musulmon sunnatiga tegishli ishlarni qilgan bo'lsa, uni musulmon sifatida janozasi o'qilaveradi. O'zini o'zi osganligini jinnilikka ta'vil qilinadi. Ya'ni aqli hushi joyida bo'lmasdan turib osgan u deyiladi va hech kim bilmaydiki u haqiqatda kofir bo'lib o'ldimi.
İkincisi mast içimliğini mast halde içimlik içip ölgen adam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisi şerif var. Mast kılıcı içimlik içi yapken adamın imanı bu meydi diye. Bu hadisini delil kılışıp bana şu hadiske göre mast kılıcı içimlik içip ölgen adamga cenaze okulmaydı degen gapni keng ma'noda tarqatishgan kitoblarimizda bor. Lekin haligi aytganimizdek, bu hadisi shariflar u odamning haqiqatda kurga tushganligiga yaqiniy dalil bo'la olmaydi. Dalil bo'ladi, sahih hadis u mast qiluvchi ichimliklarni halol deb ichsa kofir bo'ladi. Lekin u o'sha ichayotgan ishiga pushaymon bo'lib xato ish qilayotganligiga nadomat qilsa uning iymoni bo'ladi, lekin fosiq musulmon hisoblanadi, uning janozasi o'qilaveradi. Endi musulmonlar ichida boshqa dinni qabul qilgan odamlar bor. Boshqa dinni. Men xristian dinini qabul qilib olgan, unga janoza o'qib bo'lmaydi. Musulmonlarning qabristoniga ko'mib bo'lmaydi uni. Aniq bildingizmi, nasroniylikka o'tganmi? Bo'ldi, uni nasroniylarga berib yuborish kerak, o'shalar eplasin, o'shalar janozasini o'qisin. Bizi musulmonlar uning janozasini o'qimaydi, uni oddiy odamlar ham o'qimaydi. Mast holda mast qiluvchi ichimlikni ichib o'lgan odam gunohi kabira qiladi, lekin kofir emas bu. Buning musulmonligiga e'tibor qaratib, ham musulmon bo'lganki bu deb yaxshi ta'vil bilan o'qib yuboraveradi. Mashhur odam o'qimaydi. O'zini osgan odam ham shu. Uni ham mashhur odam o'qimaydi, siyosat yuzasidan oddiy bitta odamni chiqarib janozani o'qitib yuboradi. Lekin nasroniy diniga o'tib ketgan odamning janozasini musulmonlar o'qimaydi. Nimaga o'qiydi? U boshqa dinga o'tib ketdi. Juda axloqli yigidi, odobli yigidi, juda ba'zilarni ta'rifi bor, zulmga qarshi kurashardi. Sardor Salimga o'xshaganlarning ta'rifida bu. Zulmga qarshi kurashgani bilan o'zi eng katta zolimi u. Allohga shirk keltirib turibdi. Allohga shirk keltirgandan ortiq zulm yo'q. Boshqa har qanday ishini oqlab bo'lmaydi Allohga shirk keltirgan odamni. Unga janoza o'qib bo'lmaydi. Uchinchisi buning uchinchi versioni bor. Ya'ni ahli bid'atlarga janoza o'qisa bo'ladimi? Ahli bid'atlarning toifalari bor. Ahli bid'atlarning toifalari usulda, aqidada, ahli sunna va jamoaning aqidasiga xilof gaplarni gapirgan bo'lsa, ular ahli bid'at hisoblanadi. Ahli sunna va jamoaning aqidasidagi xilof ishlari bilan ahli bid'at hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan sahih rivoyatda kelgan hadis bor. Ummatim 70 nechchi ham toifaga bo'linadi, kulluhum finnar illa vahida deganlar. Hammasi jahannamda, faqat bitta toifa jannatga kiradi deganlar. O'sha mening sunnatimga ergashganlar deganlar. Bu ahli sunna val jamoa. Ahli sunna degan kalimani Ibn Abbosdan birinchi rivoyat qilingan, tobiiylardan Ibn Sirin bo'lsalar kerak birinchi rivoyatlarda keltirganlar. Endi ahli bid'at degani bu bugungi kunda biroz tort tushunadi odamlar. Do'ppi kiymay qo'ysa ham ahli bid'at. Yengi kaltaroq kiyim kiyib qo'ysa ham ahli bid'at. Noto'g'ri tushuncha bu. Ahli bid'at payg'ambar alayhi salom 73 toifaga bo'linadigan ahli bid'atni ta'rifi hammasi aqidada hisoblanadi. Aqidasi buzilgan. Aqida e'tiqodida ahli sunnaning asl manhajlaridan yuz o'rgan odamlar. Qadariylar qadarni inkor qilishgan. Jabriylar musulmon odam ya'ni inson robotga o'xshaydi. U hech qachon Allohning irodasiga qarshi ish qila olmaydi. Ya'ni bu degani aybi yo'q insonni degan da'voni aytishgan. Mu'tazilalar jahannam yo'q bo'lib ketadi, foniy bo'lib ketadi degan. Jahmiylar boshqa bir toifani aytishgan, til bilan iymon keltirsa bo'ldi, qalb ham e'tibori yo'q deyishgan, yoki qalb bilan iymon keltirsa bo'ldi, tilli ham e'tibori yo'q deyishgan va shunga o'xshagan aqidada ahli bid'at bo'lishgan. Ahli bid'atning toifalari agar aqidada oyat bilan, hadis bilan, noto'g'ri talqin bilan agar ahli sunnaga xilof ish qilgan bo'lsa, bularga janoza o'qisa bo'ladi.
Nimaga? Bid'at ahli kufrga tushmagan hali. Ularga havorijlar keladi, ularga shiyalarning ba'zi toifalari keladi. Misol uchun isna ashariya toifalari ijtihodda siyosiy maslakda ahli sunnaga xilof qilishgan imomiyatlikda. Lekin sahobalarni so'kmaslikni aytishadi, boshqa turli gaplarni gapirishadi. Ularning bu gaplarining e'tibori bilan ularni mutlaq kofir deb bo'lmaydi. Janozasi uchrab qolsa, janozasini o'qib qo'yiladi. Lekin ba'zi ahli bid'atlar bor, bid'ati kufr darajasiga borgan. Mana bu xatarli. Buni hamma o'zi taftish qilib topa olmaydi. Yillar mobaynida ulamolarimiz qaysi ahli bid'atlar dindan chiqqanligini lajna qilishib, maslahat qilishib, e'lon qilib kelishadi. Qadimdan bu bor. Masalan, o'tgan asrni oxirlarida islom ummatining katta akademiyalari, ulamolarning lajnasi yig'ilishib Qodiyoni toifasini millatdan chiqqan toifa deb e'lon qilishgan. Ya'ni kofirlar, musulmon emas ular deyishgan. Qodiyoni toifalarni musulmon emaslar deyishgan. Ulardan birortasi qodiyoniylikka aloqador birorta odam o'lsa, janozasi o'qilmaydi. Bizning musulmonlar o'qimaydi uni. Chunki e'lon qilingan. Ulamolar bugungi davrning ulamolari o'rganib chiqishib ijmo qilishgan. Yo'q, uning janozasi o'qilmaydi deyishgan. Shuning uchun qodiyoniylik qodiyoniylarning fardlariga unga nisbat berilgan odamlarga bo'lsa janoza o'qilmaydi. Besunnatlar sunnatni inkor qiladiganlarga ham sunnatni sahih sanatlarini, tavotir sanatlarini inkor qiladigan bo'lsa, bu kufr amal hisoblanadi. Agar bilib qilayotgan bo'lsa kofir bo'ladi bu bilan, ularga janoza o'qilmaydi. Bilmay qilayotgan bo'lsa ularga tushuntiriladi. Ilmi yaqinni inkor qilishlik kufrga olib boradi. Oyatni inkor qilish bilan barobar bo'ladi bu. Bularning ta'villari ilmiy asosga suyanmaganligi uchun besunnatlardan aniq, ochiq, oydin tavotur hadislarni inkor qilganlari ham vafot topsa, ularga janoza o'qilmaydi. O'zi savolni o'zi ahli bid'atga bu bizni kuzatib turgan birodarlarimizdan bir kishi qo'shildilar. O'sha kishi so'ragan uchun biroz to'xtaldim. O'zi savol fohishaga janoza o'qisa bo'ladimi deyaptilar. Fohishani ham ishi shu. Fohishalik qilayotgan odam iflos odam. Fohishalik qilayotgan odam jamiyatni ichidagi qorason odam. Fohishalik qilayotgan odam eng pastkash odam, lekin kofir emas. Uni kofir deb bo'lmaydi. Shuning uchun fohishaligini o'zini bo'yniga yuklab, janozasini siyosiy ma'noda o'qib qo'yilaveradi. Uning hisob kitobini Alloh subhanahu va taolo qabrda va qiyomatda qilib oladi. Faqat o'sha fohishaligini halol sanamagan bo'lsa, ya'ni musulmonchilikka dalolat qiladigan ba'zi narsalari bo'lsa, o'shani yaxshi gumon bilan yaxshilikka yo'yib janozasini o'qib qo'yaveradi. Lekin bu degani janoza o'qidi, u poklandi degani emas. Janoza iymonli odamlarga manfaat beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, qaysi bir janozaga 40 ta Allohga shirk keltirmaydigan odamlar guvoh bo'lsa, o'sha janozaning gunohi kechiriladi deganlar. Bu endi u shirk keltirmagan odam bo'lish kerak. O'shaqangi gunoh kabiralarni qilmagan odam bo'lish kerak. O'shaning uchun u narsalarga shu ma'noda e'tibor qilinadi, ulamolar buni yechimini qilishgan. Endi fohishaga uylansa bo'ladimi degan savol beryaptilar. Fohisha agar fohishaligidan tavba qilsa, uning tavbasi Allohning nazdida qabul emasligini biz bilmaymiz. Tavba qilsa, tavbasida sodiq bo'lsa, qilayotgan ishlariga qaytmasa, unga uylanishlik odamning ixtiyorini o'zida. Xohlasa uylansin, tarbiya qilsin. Xohlasa uylanmasin, uni hech kim senga uylanish harom deya olmaydi. Ko'ngli ko'targan odam tarbiya qilib, yaxshi yo'lga yo'llab, uylanib davom etishi mumkin. Lekin masalan ba'zi odamlar bor, o'zining oilasida shunaqangi fohisha ish bilan shug'ullanadigan odamlarni ushlab olishi mumkin.
uyam shu tavba qilsa uning ixtiyorida bo'ladi. Hech kim tashqaridan daxl qilishga haqqi yo'q. Lekin yashamaymanman desa uning ixtiyorida taloqini beradi, qo'yib yuboradi, fohishadan qutuladi. Umumiy ma'noda bu savolga qisqaroq javoblar shulardan iborat. Vallohu a'lam. Xo'p, Doni degan profildan bir birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum ustoz. Har bir qilayotgan xayrli ishlaringizni Alloh mukofotlasin. Mani savolim shunday edi. Har kunlik ob-havoni ko'rib tursak, unga ishonsak, biz uchun bu ish Allohni o'zi asrasin shirk amal hisoblanmaydimi? Chunki bu ham munajjimlar bashoratiga o'xshab aytgan ertangi kunni, dajji bir haftalikni aytib beryapti. Savolimga javob bersangiz degan umiddaman. Oldindan rahmat debdilar. Savolingizga ham rahmat. Aslida munajjimlik bilan astronomiyani farqi bor. Ya'ni aniq fanlar yoki bilan metafizikaning farqi bor. Aniq fanlarga astrologiya kiradi. Astronomiya kiradi aniq fanlarga. Bugungi kundagi astronomiya o'sha yulduzlarga qarab, bulutlarga qarab, havoning bosimiga qarab, shamolning tezligiga qarab turib, bu bulut qaysi kilometrda, qaysi bosimda to'yinadi-yu, qayerda yomg'irga aylanib tushishligini aniq fanlar bilan o'lchab aytish mumkin. Bu munajjimlik emas. Munajjimlik astrologiya deyiladi. Uni yulduzlarga qarab falon Mirrix yulduzi, falon Zuhal yulduziga yaqinlashdi, shunga ko'ra falonchining taqdirida mana bu ish bunday bo'ladi desa, bu shirk amal folbinlikka kiradi. Unga ishonish joiz emas. Bu joyda o'sha mana gidrometeorologiya deyaptilar Jahongir Ostona, bu gidrometeorologiya astronomiyani bir bo'limi. Havoni o'rganib, uning o'lchamlarini ko'rib bu asosda taxmin qilishligiga ishonish mumkin. Misol uchun deylik, bizda tomorqamiz bor deylik. Tomorqamizga kartoshka ekmoqchimiz. Bugun ob-havo gidrometeorologiyaga qaraymiz, qarasak yomg'ir ko'rsatmayapti. Demak, bugun ekib olamiz. Ertagilikka ishga chiqishimiz kerak. Rejani shunaqa qilsak bo'laveradi. Chunki ilmiy asoslarga suyangan bu faktlar Islom ta'limotlariga zidmas. Alloh subhanahu va taolo 5ta narsani faqat Alloh biladi. G'ayb bu 5ta narsa degan oyati karimasidagi g'ayb kalimasida mafatihul g'ayb degan. Mafatih g'ayblarning miftohlarini, kalitlarini bilmaydi hech kim degan. G'aybni bilmaydi, g'ayblarning kalitlarini bilmaydi. G'ayb ikki xil bo'ladi. Shunday g'ayb dasturlari bor, uni hech kim, hatto payg'ambarlar ham bilmaydi. G'aybning dasturlari u qanday ishlashligi, qayerga borishligi hech kim bilmaydi. Shulardan bittasi yomg'ir qachon yog'ishligini hech kim bilmaydi. Mafatihul g'ayb u. Butun insoniyatga, mahluqotga g'ayb u. Qachon, mana masalan, bundan 2 yildan keyin yomg'irning dasturi qayerga borishligini hech kim taxmin qilib to'g'ri ayta olmaydi. 7 milliard odam o'tirib ishlasin, 2 yildan keyin narsani aytib bera olmaydi. U g'ayb chunki. G'ayb ikki tur bo'ladi. Ba'zi g'ayblar bor, men uchun g'ayb, lekin devorning nariyog'idagi odam uchun g'ayb emas u. Devorning nariyog'ida nima borligini menga g'ayb bilmayman, devorning u yog'ida turgan odam u g'aybni biladi. Uning uchun u g'ayb emas. Bu g'aybni bilish mumkin ilmiy asosda, devorni orqasiga o'tib ko'rib bilishim mumkin. Ona qornidagi bola shakllandi, 4 oylik bo'ldi, 5 oylik bo'ldi. Endi uni o'sha apparatlariga tushirib, ichidagi bolaning holatiga qarab o'g'il qizligini aytib beryapti. Bu g'aybni bilishmi? Yo'q, g'ayb emas bu. G'ayb emas, devor orqadagi odamning ovoziga qarab o'g'ilmi qizligini, men ham bilaman hozir, mana nariyoqda odamlar gaplashib turibdi.
Yosh bolalar gaplashayotgan, men ham bilishim mumkin. Bu g'ayb shunday g'aybki, uni ilmiy asosda o'rganib topsa bo'ladi. Lekin ona qornida o'sha bolaning tushligi, o'g'il yoki qiz bo'lishligi avvaldan, azaldan hech kimga ma'lum emas. Hali siz farzand ko'rishingiz kerak. Hozirdan ayta olasizmi? Bundan 1 yildan keyin yoki 2 yildan keyin 4 ta farzand ko'raman, 3 ta o'g'il ko'raman, 1 ta qiz ko'raman deb ayta olasizmi? Ayta olishingiz mumkin, bu amalga oshmaydi. Mana bu g'aybni hech kim bilmaydi. Buni mafatihul g'ayb deydi. Ma'nosi dasatirul g'ayb, dasturlari, g'aybning dasturini hech kim bilmaydi. Lekin u shakllangandan keyin, osmonda bulut paydo bo'lgandan keyin, bulutga qarab, shamolga qarab, uning metr necha kilometrga yuriyotganiga qarab, havoning bosimiga qarab, namligini o'lchab, falon kilometrda bu to'yinadi, falon kilometrda suv tushadi deyishlik bu oddiy ona qornida paydo bo'lib bo'lgan bolani apparatda tekshirib o'g'il qizligini bilishdek gap. Xuddi shuning singari gidrometeorologiya fani bo'yicha ilmiy asoslarda aniq fanlarga suyanishlikni islom shirk demaydi. Mana shuni yaxshi bilishimiz kerak. Biz musulmonlar realist bo'lishimiz kerak. Ya'ni real hayotga real ko'z bilan qaraydigan insonlar bo'lishimiz kerak. Ilmiy asoslarga suyangan insonlar bo'lishimiz kerak. Bu islomga nisbatan din ma'nosida, islom dini qadimchilar, eskilikchilar, eskichilar degan ma'nolar bilan islom dinining ilmga nisbatan munosabatlarini salbiylashtirishga urinadigan toifalar bor. Neojadidchilar o'zlaricha ajnabiy bir lug'atni gapirib olib, ko'rdinglarmi biz shunaqangi kitoblarni o'qiganmiz, sizlar bularni o'qiganmisizlar deydigan o'zlarini tanqidchi ko'rsatadigan neojadidchilar bor. Aslida o'tirib gaplashsangiz, biz o'qigan kitoblarni mundarijasini ko'rmagan bular hali, mundarijasini. Faxr ma'nosida, maqtanish ma'nosida emas. Ibrat ma'nosida aytayapman. Gapimga javob bera olaman. Nima dedi bu Sardor Salim degani? Rusiyalik bir agnost, men agnostman degan bir odam o'lsa, Alloh rahmat qilsin, jannatga tushadi deyapti. Ya'ni islomga til tekkizyapti. Unga raddiya sifatida islomda bu gap yo'q. Sen o'zingni ta'ziyangni bildiraver xohlagan ta'ziyangni, lekin islomga bog'lamagin buni. Islomda bunday ta'ziya yo'q. Kofirman degan odamga, agnostman degan odamga, men Allohga ishonmayman, oliy zot bo'lishi mumkin, meni ishim yo'q degan odamga jannatiy jannatga tushishi mumkin deb bo'lmaydi islomda. Islomga aralashtirma, ta'ziyangni o'zingcha bildiravergin. Desak, shunaqa desam, Vadimas Vladimir. Vladimir Voronskiy menimcha. Ertasi kuni oy tutildi. Oyi rasmini qo'yib, oyi ichiga toshbaqani rasmini chizib, ustiga 4 ta filla qo'yib, yerni ko'tarib turganlik suratini qo'yib qo'yibdi-da, Abror Muxtor Ali oyi kuzatganda ko'rgan narsasi deyapti. Ya'ni shunaqa tasavvur qilib, bizni ilmdan orqa odam bular, eskichi odamlar, yerni hali ham toshbaqa ko'tarib yuribdi degan tushunchadagi odamlar degan gapni o'zi xulosa olib, menga taqayapti, bizni bo'ynimizga qo'yibdi. Biz unaqa demaymizki, islom ummatida ijmo bor. Ibn Hazm aytadilarki, islom ummati yerning yumaloq ekanligini, yer muallaq ekanligini ixtilof qilmagan deydi. Ibn Hazm zohiriy imomlarimizdan. Yer yuzida ilk bor xaritani chizgan odam Jobir ibn Hayyon. Yer yuzini ilk globusini yaratgan inson chizgan odam Beruniy bo'ladi. Biz ilm maydonlarida, osmonlarda uchib yurgan paytimizda bu Sardor Salimni bemustahab bobolari hali oyog'ida chipta kalishan bo'lmagan.
Tuhmatni qarang. Islom shiorlariga bular til uzatavurarkanda, islomda u gap yo'q deb ularga qarshi raddiy aytsak, bizni yerni toshboqa ko'tarib yurgan degan tushunchadagi odam deb tuhmat qilaverar ekan. Mana shu tuhmat tushunchasi dahriylarda ham bor, neojadidchilarda ham, besunnatlarda ham, xavorij bu Abdurrahim Shoshiy degan haromdan bo'lgan zotlarda ham bor. Mana hozir bu yangisi chiqdi bu mana bu o'zgenlikman deb olgan bitta bola bor, Abdumannon degan. O'zgenda juda ham alloma, ahli ilm, ahli saloh insonlar ko'p. Nomiga o'zgen nomini qo'yib olib, o'zgenga isnod keltirib yuribdi bu bolalar. Bizga tuhmat qilishyapti. Ibn Taymiyaga tuhmat qilyapti-da, "Oy, tuhmat qilyapsizlar" desak, endi bizga tuhmat qilishyapti. Javob yo'q. Xuddi shu uslub. Shuning uchun mafatihul g'oyb masalalarida, g'aybga iymon keltirish masalasida uning dasturiga biz kirisha olmaymiz. Bilmaymiz uni. Lekin ilmiy asoslarga suyangan, ya'ni astrologiyaga emas, astronomiyaga suyangan. Yulduzga qarab astronomiya, yulduzga qarab yo'l topishi mumkin. Qiblani topishi mumkin yulduzga qarab. Yulduzga qarab Amerika qaysi tomonda turibdi, turgan joyimizda, qibla qaysi tomonimizda turibdi, bularni bilishimiz mumkin. Buni shariat joiz deydi. Lekin folbillikka biz uchun asl mafatihul g'ayb bo'lgan narsalarga da'vo qilishlik joiz emas. Xo'p. Nuriddin Abdullayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Rossiyada Kazan shahrida ishlayman. 3 oy oldin shu yerlik bir tatar millatli musulmon qizga uylandim. Chunki nafs bilan kurashish juda qiyin bo'lib borayotgan edi. Onam yoshligimda dunyodan o'tib ketgan, otamiz yolg'iz katta qildilar. Endi u qizga bizni vatanga ketib otamning xizmatida bo'lishimiz kerakligini aytsam, men birga bormayman. Men sizlarni vataningizda yashay olmayman deyapti. Boshim qotib qoldi. Otamni deb u qizni taloq qilib ketsam to'g'ri bo'ladimi yoki uvoli tutadimi deb qo'rqaman. Maslahat bering iltimos. Mashaalloh. Nima deb maslahat bersak bo'lar ekan? Uylanishdan oldin bir og'iz maslahat so'ramabsiz-da. Uylanishdan oldin bir og'iz maslahat so'raganingiz deydi, darrov dadangizga ayting derdim. Dadangiz tushuntirardi, u qizni ham maslahatini olishardi, to'g'ri bo'lardi. Hozir endi bir yo'lga borib qolgansiz, u qizni taloq qilishlik uchun mendan bir fatvo so'ragandek bo'lib qolyapsiz. Bunga bir narsa deya olmaymiz biz. Albatta u qizni haqlari bor. Ota-onangizni haqlari bor. Qizga to'g'ri tushuntirish kerak. Bizni diyorlar ham u Kazandan qolishmasligini tushuntirish kerak. Bizni diyorlarga kelib, yaxshi insonlar, yaxshi dugonalar bilan dugona bo'lishligini tushuntirish kerak. Islom ilmlariga amal qilishlik, islom diniga amal qilishlik uchun qo'ldan kelgan sharoitlarni qilib berishligini tushuntirish kerak. Lekin dadangizni tashab keta olmaysizki. Dadangizni deb u qizni taloq qilib olishga ham hech kim fatvo bera olmaydi. Masalan, men fatvo bermayman. Ertaga u qiz meni yoqamga ushlab qiyomat kunida sen nimaga fatvo bergansan deyishligiga men o'zimni hadaf qilishlikdan qo'rqaman. Yoki bu otangizga iltimos qilsangiz, Qozonga borib yashashlariga rozi bo'lsalar, buni aytib ko'rish kerak. Menimcha rozi bo'lmaydi. Otangiz bu yerda o'sgan, ulg'aygan qarindosh yaqinlari bor. Xullas, mavzu biroz chalkash, bu mavzularni yuzaga chiqmasdan oldin so'rash kerak odatda. Safar masalalarini ham o'rgatish kerak odamlarga. Safar xuda behudaga safarga ketaverish ham joiz emas. Musulmon inson safarga borishdan maqsad ko'zlash kerak. Bir kunlik kuni o'tib turgan bo'lsa, safarga chiqib ketavermaslik kerak. Pul topaman deb. Diningizni himoya qiladigan ota-onangiz bor, otangiz bor bu yoqda, siyla rahim masalalari bor. Shunga o'xshagan mavzularga zarar yetkazish, birovning haqlariga tajovuz qilish, birovning haqlarini poymol qilish ehtimoli bo'lsa, safar harom bo'ladi ba'zi o'rinlarda. Alloh taolo o'z najot bersin. Istixora namozi o'qing, qizga yaxshi tushuntiring, farzandlar bo'lsa, farzandlarni tarbiyasini o'ylang. Xullas, biroz jumboqroq ish. Alloh taolo sizga yordam bersin.
ŞH profilidan savol beryaptilar. Boshida bitta yulduzcha, oxirida ham bitta yulduzi bor ekan. Shu savoldan keyin bu yoqdagi savollarga o'tamiz. İnşallah. Savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam musulmon bandaning tushiga qanaqa ko'rinishda kirishlari bayon etilganmi? Masalan, tushda ko'rib turgan odamni payg'ambarimiz deb tasvirlasa, tushida payg'ambarimizni ko'rgan bo'ladimi? Oldindan rahmat debdilar. To'g'ri savol shu, ko'pchilikda biroz sayozroq, sathiyroq mavzu tushuncha shakllanib qolgan. Tushida oppoq soqollik, sallalik odamni ko'rsa, payg'ambarimizni ko'rdim deyish to'g'ri emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning chizilgan suratlari bizga yetib kelmagan bo'lsa-da, lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qanday shaklda bo'lgan zotlari Shamoil Muhammadiyya bilan kelgan bizga. Asarlarda, hadis to'plamlarida kelgan. Imom Termiziyning alohida Shamoil Muhammadiyya degan kitoblari bor. Aynan Rasulullohning siyratlariga tegishli hadislarni to'plaganlar. Qoshlari qandoq bo'lgan, ko'zlari qanday bo'lgan, yuzlari qanday rangda bo'lgan, sochlari qanday bo'lgan, bo'ylari qanday bo'lgan, soqollari qay darajada bo'lgan, quloqlari qanday bo'lgan, hammasi batafsil ta'riflangan. Juda ko'rkam inson bo'lganlar. Bo'ylarini ko'rgan odam ham bu pakana odam demagan, qaragan odam o'ta nochi odam ham demagan. Mutadil inson bo'lganlar. Juda chiroyli bo'lganlar. Hazrati Abu Bakr Siddiq bo'lsalar kerak, bir kuni 14 kunlik oyga tikildim. Oldimda Rasululloh bor edilar. Rasulullohga tikildim. 14 kunlik oyga tikildim. Rasulullohga tikildim. 14 kunlik oyga tikildim. Qarasam Rasululloh chiroyli ekanlar deganlar. Shunaqa darajada bo'lganlar. Mana shu siyratlarni o'qish kerak. O'sha siyratlarda tasvirlangan zot tushda ko'rinsa, Rasulullohni ko'rgan bo'lasiz. Oppoq soqolli bo'lmaganlar payg'ambar alayhissalom. Sochlari ham oppoq bo'lmagan. Qop-qora sochli bo'lganlar, ya'ni qoraki orasida juda kam miqdorda oq bo'lgan. Ozgina oq aralagan. O'sha sochlariga oq aralashligi to'g'risida ham hadis bor. Shayyabatni hud deganlar. Hud surasi meni sochimni oqartirdi deganlar. Demak, o'sha ko'rinish Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Shamoil Muhammadiyada kelgan siyratlarini tushda ko'rsangiz, Rasulullohni ko'rgan bo'lasiz. Mana shuni yaxshi anglash kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Rasulullohning siyratlarini o'qishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi bu yoqdagi savollarga o'tamiz. Jasmina, Jasmina, Jasmina degan profildan aytayaptilar, ota aziz emasmi debdilar. Ota aziz emas degan gapni gapirish to'g'ri emas. Ota aziz, ota haqqi ado qilib bo'lmaydigan inson hisoblanadi. Kim bo'lishdan qat'i nazar, farzand otaning haqqini hech qachon ado qila olmaydi. Ota eng aziz inson hisoblanadi. Va bu otaning azizligi boshqa bir odamga zulm qilishlikka yo'l ham bermaydi. Buni ham bilishimiz kerak. O'sha tatar muslima qizga uylangan birodarimiz otam aziz-ku deb u qizga zulm qilib kelishligi ham noto'g'ridi. Ishni noto'g'ri qilib qo'yganlar o'zi boshida. Nima uchun safarga ketganlarini o'rganish kerak, nima uchun ketganlar? To'g'ri ma'noda ketganlarmi, noto'g'ri ketganlarmi? Shu o'zimizda ham qizlar bor edi, uylansa bo'lardilar shu yerda. U qizga uylandilarmi, endi otaga zulm bo'lib qolyapti. Endi otaga zulm qilmayman deb u qizga zulm qilib qo'ymaslari kerak-da, shunaqangi chalkash narsa bor. Ya'ni bunga o'xshagan savollarga yengil javob berib, qiyomatda javobgar bo'lib qolishdan qo'rqish kerak. O'sha ma'noda men o'z chekinyapman javob berishlikdan. O'zlariga qo'yib qo'yish kerak, o'zlari Xudodan qo'rqib, ikkala tomonni mezonini muvofiqlashtirishlari kerak bo'ladi. Furqat Muhammad Ali degan birodarimiz Ibrohim alayhissalom o'g'illarining uylariga borganlarida uyda o'g'illari yo'q edi. Ibrohim alayhissalom
o'g'illarining xullas bu voqea hadis bor. Kelin yaxshi muomala qilmagandan keyin ostonani almashtirsin deydilar. Xotinni qo'yib yuborib boshqa xotin oladi Ismoil alayhissalom. Bu hodisa o'sha xotin siz bilmaysizki bu bizga savol bergan birodarimizning muslima ayollari unaqa xotin bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun bu narsalarda biz Ibrohim alayhissalomchalik narsaga daxl qila olmaymiz. Yo men javob beraveraman desiz, Furqat Muhammad Ali, siz javobingizga qarab amal qilsalar, o'zingizni kelishib olinglar. Qiyomat kuni meni oldimga kelmaysizlar lekin. Xo'p. Savollarimiz. Allohumma salli va sallam va barik alayhi. Savollarimiz yo'q shekilli. Betga aytganda zahri yo'q. Nimani betga aytdilar ekan? Alisher Badalbekov degan birodarimiz. Ustoz, insonning ko'ngliga tegadigan gapni uning yuziga aytsa g'ibat bo'ladimi? Qozog'istondan debdilar. G'ibat o'zi yo'q odamni gapirish, yo'q odamni u bilsa xafa bo'ladigan gap bilan gapirish. Unda sifat bo'lsa ham. Yuziga gapirsa g'ibat bo'lmaydi u, lekin yuziga gapirsa agar tuhmat qilyotgan bo'lsa tuhmat bo'ladi. Odob tashqarisida gapirayotgan bo'lsa beodoblik bo'ladi. Haqqini gapirayotgan bo'lsa haqdor bo'ladi. Aytsa gapirsa bo'ladi. Ahmed Ismailov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Barlaviylarni qanday ajratish mumkin debdilar. Barlaviy, Biralviy, Birlaviy turli xil nom bilan ataladi. O'sha Biral degan joyinda qishloqdan chiqqan Ahmad Rizoxon degan odam bo'lgan. Bu odamga Angliya yo'l bergan, juda ko'p katta ko'p kitoblarni yozgan, juda takfiriy bo'lgan, o'ziga ergashmagan hammani kofiriga, vahobiyga chiqarib kitoblarni yozgan. Ularni o'sha ruhlarni hozir bo'lishi to'g'risidagi gaplari, qabrdan panoh so'rash, qabrga qabrdan istionat olish gaplarda biroz g'ululari bor. Ilmiy asosdan ko'ra ko'proq shu narsalarga urg'u berishadi. Ularni qanday ajratish mumkin? O'sha ko'proq o'sha 3, 7, 20, 40 kabi marosimlarni dalillashga urinishligidan ham bilish mumkin. Qattan dalillaydi, hadis shariflarda yo'q. Jumhur ulamolarning gaplarida yo'q. Qaysidir qattandir olib, o'zlari ta'vil qilib, o'zlari tushunmaydi ko'pi.
mavzuni yaxshi bilmaydi. Arabiy matnni bilmaydi, dalolatni yaxshi tushunmaydi. Ustozlarimiz aytgan buni, azizlarimiz aytgan degan da'vo bilan uzoq chuqur kirib ketib qolishadi. Xizmat qilyapmiz deb o'ylaydi. Asli yaxshi insonlar, samimiy, dinga xizmat qilaman degan odamlar, savob umididagi odamlar, lekin noto'g'ri yo'naltirilgan odamlar. Ilm avvalo ilm bo'lish kerak. Islom ummati hech qachon o'zini shogirdini meni aytganimdan chiqsang dindan chiqasan demaydi. Bunaqa degan odam noto'g'ri bid'at gapni gapirayotgan bo'ladi. Islom ummati o'z shogirdiga Qur'on va sunnatni salafi solihlarning tushunchasiga yo'llab qo'yadi va ertaga bu shogird ustozdan o'tib ketishligiga yo'l ochib beradi. Yo'q, menga shogirdsan, qo'limda 2 oyat o'qigansan, tamom menikisan degan gap noto'g'ri. O'sha barlaviylik, biralviylik tushunchasini ko'proq targ'ib qiladiganlarda shunga o'xshagan narsalar bor. Boshqa hech kimda o'qimaysan, meni shogirdimsan, menga xizmat qilishing kerak, shunga o'xshagan tushunchalar. Aqidalari barlaviylik, biralviylik aqidasi Angliya pul tika degan aqida, Angliyada juda xatarli tarzda shakllangan. Bir kunda 1 million odamni ko'chaga chiqarib namoyish qildira oladigan kuchga ega. Bir kunda 1 million odamni ko'chaga chiqara oladigan, janjal to'polon qila oladigan davlatlarni to'ntarishlik uchun orqasidan pul tikib ustozingga ergashasan deb yo'naltiradigan toifa. Xavfli, davlat ma'nosida ham xavfli bular. E'tibor beravering, Angliya pul berayotgandan keyin, Angliya bularni moliyaviy dastaklayotgandan keyin orqasida siyosiy dastaklar bo'ladi. Ehtiyot bo'lish kerak. Kichkina mayda masaladan boshlashadi, butun boshli ummatning boshiga kulfatlar yog'dirishi mumkin. Salom berganlarga va alaykum assalom va rahmatulloh. Abdusamad Tursunov degan birodarimiz. Ustoz, savolim, inson g'usl qilish imkoni bo'lmagan holda mani mazi chiqsa namozni tahorat olib o'qib olaveradimi? Hukmi qanday? Javob uchun ondan rahmat debdilar. Agar tahorat olishlikka suvga ojizlik bo'lsa yoki kasallik bo'lsa, g'usl qilishlikka ham shunga o'xshagan sabablar bo'lsa, mani chiqsa tahorat qilmaydi. Tayammum bilan namoz o'qiydi. Ya'ni tahorat qilishlikka imkoniyat suv yo'q o'zi. Endi tahorat qilishlikka imkon bor joyda g'usl qilsa bo'ladi. Ko'p odamlar aytadi, tahorat qilishlik imkoniyatimiz bor, g'usl qila olmaymiz deydi. Tahorat qilish imkoni bor joyda g'usl qilish imkoni bo'ladi. Chunki g'usl juda ham qiyin ish emas u. Bir bakalashkaga tahorat qilgan odam ikki bakalashkaga g'usl qilsa bo'ladi. Qisa bo'ladi, boshingizga suvni yetkazasiz, qolgan joylaringizga suvni ho'l qilib namlab tegizsangiz g'usl o'zi. G'uslda suv oqishi shart emas, nam tegsa bo'ldi. Suv tegsa bo'ldi. Toza suv tegsa bo'ldi. Mazi chiqsa tahorat qilib o'qilaveradi. Mazida g'usl vojib bo'lmaydi. Nigora Mahmudova degan singlimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Savolim ateistlikka oid. Bir tanishimning qo'shnisi yaqinda vafot etdilar. U mashi juda g'alati bo'lib qoldi-da shu, yaxshi ochmayapti. U kishi millati o'zbek musulmon odam edi. Ayollari esa rus millatiga ochilmayapti. Taki ochilmayapti. Salomlarni hammasini olib tashab, mavzuni o'zini savolini bering, ochilmayapti taki. Ko'rinmayapti ya'ni.
Xo'p, savolimiz tugabdi shekilli. Nusratulloh Abdulkarim degan birodarimiz. Domla Mahmud Abdulmo'min haqida fikringiz qanday? Bu bolani ko'p so'rashyapti. Fikrimni eng birinchilardan bo'lib aytganman. Meni sahifamga kirib turli sabotaj urinishlarini qilgan edi boshida. O'zini berkitib olib, yuziga biroz parda to'sib olib harakat qilib yuruvdi bu bolalar. Hizb-i Tahrir a'zolaridan, Hizb-i Tahrir jamoasini zarar kunandalaridan, ummatning zarar kunanda odamlaridan. Uni suhbatlari xiyla ostiga qurilgan. Biroz fiqhni biladigandek, usulni biladigandek gapiryapti, lekin usulni fiqhni bilishligiga ishonchim komil emas, chunki ba'zi suhbat, men unaqa suhbatlarni eshitib o'tirmayman. Ba'zi odamlar jo'natganda eshitib ko'rdim, ilmiy manbasi yo'q, ya'ni fundamenti yo'q odam. Maqsad muammolarni gapirib, muammolarning yechimi Hizb-i Tahrirda degan gapga olib kelish. Mavzusi shu. Odamlarni ort zihniyatini to'ldirish, shunaqangi gaplar bilan ertaga ba'zi gaplardan bittasi senga ulamolar bir gapni gapirsa, hammani eshitib qo'yavergin u, lekin o'zing tekshirgin. O'zing tekshirib, keyin ergashgin, debdi. Qanaqa qilib, qanaqa mumkin, qanaqa o'qimagan odam qanaqa qilib tekshiradi? Ummatni najoti ulamolarda bo'ldi. Ulamolardan e'tiborlik, ibratlik, gapi so'zi olinadigan zotlar bo'lgandan keyin uni tekshirib o'tirilmaydi, ergashiladi. U ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaban min dunillah oyati Adi ibn Xotimni hadisidagi gap bu bizning ulamolarimizga tushurilmaydi uni. Bizning ulamolarimiz ahli sunna val jamoa aqidasidagi ulamolarning hech bittasi halolni harom, haromni halol qilib bermaydi. Halol ochiq, harom ochiq, oydin. Musulmon odam biladi uni. Qanaqa ilmiy asosi bo'lmasdan turib tekshirishlikka buyuryapti uni. Bir odamni ko'zi operatsiya bo'lish kerak bo'lib qoldi-da, bolnitsaga olib borishdi. Doktor unga aytdiki, "Seni dedi, ko'zingda operatsiya qilamiz, katarakta ekan", deyapti. Mahmud Abdulmo'min tekshir, uni gapini tekshirtirtiradimi shuni ham? Bir hafta qopti, bir haftada operatsiya qildirmasangiz ko'zingiz ko'r bo'ladi, deyapti. Tekshirib ko'rish kerak buni ham. Nahotki din shunchalik o'yinchoq bo'lib qoldi, nahotki. Nimaga qadimda ulamolar islom to'g'risida, dinning asoslari to'g'risida bilmagan odamlar gapirsa nima uchun jazolashgan ularni? Nima uchun qattiq jazolashgan? Hazrati Umar Subayh ibn Islni urib kaltaklab orqasini mamatalab qilib tashlagan. Nimaga dindan hamma gapiraverishlikka ijozat yo'q? Odobdan gapirsin, otani hurmat qilish, onani hurmat qilish, o'g'il tarbiya qilish, Qur'on yodlash, hadislarni o'rganish, targ'ib, tarhib bu ma'nolarda gap yo'q. Lekin ijtimoiy masalalar bor, siyosiy islomning siyosiy masalalari bor, halol masalalar bor, harom masalalar bor, fatvolar bor. Bu masalalarda hammaga hamma xohlaganini gapiraversin deyishlik bu islomning ichidan turib xiyonat qilish bu. Tibbiyot muassasalaridagi tabiblarimizga, doktorlarimizga shu gapni gapiringchi. 15 yil o'qidingiz. Siz tib purush deyinchi? Saroy tabibi deyinchi nima deydi ular? Saroy ulamosi din purush deyapti. 30 yildan beri ilm ichida yurgan odamlarimizni shunaqa deyishyapti. Islomni 30 yildan beri o'qiydi, o'rganadi. Qori murattab hadislardan sanatlari bor ulamolarimizni din furush deyapti shu. Mahmud Abdulmo'minga o'xshagan Hizb-i Tahrir a'zolari. Ularni din furush desak, kimga ergashamiz unda? Kimga? Ulamolar bizning yuqorimizdagi ulamolarga ta'na toshini otishlik riskli ish. Islomga nisbatan, o'zimizga nisbatan pichoq urushga o'xshaydi u. O'tirgan shohimizni aralashga o'xshaydi. Nahotki shuni tushunmayapti. Hizb-i Tahrir a'zolari tushunmaydi bunaqa narsalarni. Ayniqsa bu Mahmud Abdulmo'minga o'xshagan odamlar tushunishni istamaydi. Ular hammani inkor qilib, Hizb-i Tahrirga ergashish kerak deydi. Asli tagida
subliminal mesaj shu. Axir dinni o'shalardan o'rgandik biz. O'sha ustozlardan o'rgandik. Ular din furush bo'lsa, ular ishonchsiz odamlar bo'lsa, o'zimiz tekshirib oladigan bo'lsak, Mahmud Abdulmo'min, sizga bitta vazifa, 2 rakat namozni qanday o'qiymiz, ko'rsatib bering, umuman tekshiring, o'zingiz tekshirib ko'rsatib bering bizga. Aljirab, valjirab uxlab qolasiz. Qayoqqa qarash, namozda qayoqqa qarashni ham bilmay qolasiz. Chunki oyatda fasamma vajhulloh degan, aynama tuvallu fasamma vajhulloh degan. Topa olmaydi hech kim 2 rakat namozni o'qiylik mana biz qilib beramiz shuni desin Abdumahmad Abdurmo'minga o'xshaganlar. Ustozlarga ergashmasin, o'zi qilsin. Ha namozdan tashqari qancha amaliyotlar bor? Mana shularga ta'na toshni otayotgan odamlar bular. Islomning shiorlari, islom ulamolariga bunaqangi ta'na toshi otishlik buni avvaldan ko'rganimizni aytganmiz. Buning maydonda misollari chiqdi. Besunnatlar aynan shu biz xatar degan narsaning ijrochilari, o'yinchilari bo'lib chiqdi ular. Hamma sahobalarni, hamma roviylarni, hammasini yolg'onchiga chiqarishdi. Yo'q, ularning nazdida Qur'oni Karim to'g'ridan to'g'ri yetib kelgan bularga. Qo'lidagi mushaf bo'ldi. O'shanga qarab ma'no aytaveradi. Va hadis, yo' hadis hammasi to'qigan. Hey! Sen hadisni to'qigan degan odamlar Qur'onni ham o'shalar olib kelgan bizga. Seni qo'lingdagi Qur'on bitta mushaf, buni 10 xil, 14 xil qiroati bor. Ularni nima qilamiz? Javob yo'q. Bu Hizb ut-Tahrir jamoasi, Xavorij jamoalari, ateist dahriylar, siyosatda ishi yurmagan odamlarning aksariyatining uslubi bir xil shu. Ergashilayotgan ulamolarni obro'sizlantirib, ularning o'rniga o'zini o'tkazmoqchi bo'lgan odamlar. Maqsad shu, maqsad shu, Hazrat Ali shuni aytganlar. Al-kalimatu haqqun ولكن يراد بها الباطل deganlar. Gaplari to'g'ri, lekin botil irodalar bor. Aliyni o'rniga o'zlarini o'tkazmoqchi bo'lgan ular. Inil hukmu illa lillah oyatidi. Lekin oyatning ma'nosidan ko'ra o'zlari Aliyning o'rniga o'tirib ummatni bizga ergashasan demoqchi bo'lgan odamlar edi. Jahm ibn Saffon Jahmiylarning eng kattalaridan faqat muammolarni gapirardi. U adashgan, bu toifa adashgan, bu siyosiy ma'noda buni qo'yishimiz kerak edi deb odamlarni o'ziga ergashtirardi. Shuni xohlardi. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ga ta'na qilishib, nima uchun falon ishni san qilmagansan, nima uchun Misrga falonchini vali qilgansan, meni vali qilmagansan deb janjal qilishdi. Muammoni shundan ko'tarishdi. Nima uchun Usmonning qotilini qasosini olmayapsan san deb Hazrati Aliga shu muammoni gapirishdi. Faqat muammoga uchragan ulamolarni biz ulamomiz deydigan toifa ham bor. Muammoga uchrasa haqiqiy ulamo bo'ladi. Muammoga uchramaganlar saroy ulamosi bo'ladi bularni nazdida. Zihniyat shunaqa, tushuncha shunaqa. O'zlarining zihniyatlarida alohida havoi nafsdan qo'shtirnoq ichida iloh yasab olishadi va o'shanga sig'inishadi, bo'ldi. Haqiqatlar ular uchun ikkinchi planga o'tadi. Ulamo kim bo'lish kerak? Qamalgan bo'lish kerak. Kim bo'lish kerak? Otilgan bo'lish kerak. Kim bo'lish kerak? Quvilgan bo'lish kerak. Bo'lmasa ulamo emas, olim emas. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Bilol kabi azobda qolmagan. Lekin Biloldan afzal edi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Bilol kabi sotib olingan zot bo'lmagan. Lekin Biloldan afzal edi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Ammor ibn Yosir kabi bog'lanib kaltaklanmagan zot. Lekin Ammordan afzal edi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Abu Zar kabi kambag'al faqir odam emas edi. Abu Zardan afzal edi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu.
Umar kabi qatl qilinmadi, Umardan afzal edi. Usmon kabi qatl qilinmadi, Usmondan afzal edi. Ali kabi shahid qilinmadi, Alidan afzal edi Abu Bakr Siddiq. Afzaliyatni qandaydir zihningizda bir ilohiy tushuncha to'qib olib, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi havoyi nafsingizga ergashishlik bilan belgilashga hech qachon haqqingiz yo'q. Ilm belgilaydi bu narsalarni. Alloh taolo Qur'oni Karimda afara'ayta man ittakhadha hawa afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa degan. Ko'rmaysizmi o'zining havoyi nafsini, o'zining tushunchasini iloh qilib olgan odamni? O'zini tushunchasini iloh qilib olgan odam kim? Desa ilmga ergashmaydi. O'zi tushuncha to'qib olgan. Ya'ni haq yo'lda bo'lishlik uchun quvilgan bo'lish kerak, haq yo'lda bo'lish uchun shahid qilingan bo'lish kerak, haq yo'lda bo'lish uchun davlatga qarshi chiqqan bo'lish kerak. Qanaqa mezon bo'ldi bu? Ilohiy mezonmi bu? Ilohiy mezon emas, bu havoyi nafsilardan kelib chiqqan mezon. Uni xudo qilib olmanglar, deyapti Alloh taolo Qur'oni Karimda. Mahmud Abdul Mu'minlar Qur'oni Karim hadisi shariflarni o'zlarining siyosiy tushunchalariga moslash uchun maydonda turgan odamlar. Islom maydonida qimmati yo'q odamlar. Kimda o'qigani ma'lum emas. Bilishimcha Misrda tabibligi bilan shug'ullanib yurgan hijoma bijoma qilib ilmiy asoslarga asoslanmaydigan odamlar. Ularga ergashmaslik kerak. Ularning gaplari bilan din tushunilmaydi. Dinning o'zini ulamolari bor. O'shalar bilan tushunish kerak bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sodiqjon Tursunov. Erkak kishining avrati tegib turadigan ichki kiyimini nomahram ayol yuvishligi joizmi? Qiziq savol ekan-a. Ichki kiyimni nomahram ayol yuvishi joizmi? Nojoizligiga nima dalil borligini bilmadim lekin. Qiziq savol ekan. Innal asla fil ashyai al ibahatu degan qoida bor. Aslida hamma narsa muboh, haromligiga dalil kerak. Joizmasligiga dalil kerak. Kiyimni yuvish, kiyim uyda yuvadigan ishxonalarda ishlaydiganlar bor, joiz bo'laveradi. Nojoizligiga dalil bo'lsa, keyin unga qarab nojoiz deyiladi. Kamol Ergashev degan birodarimiz, ustoz ota-onam namoz o'qishmaydi. Iltimos duo qiling, ular ham namoz o'qish uchun debdilar. Alloh taolo siz kabi ota-onalarini ibodatda bo'lishini orzu qilayotgan solih musulmon muslimalarga o'zi ikki dunyoda ajr saodat bersin. Ko'zingizni ota-onalaringizni ibodatda ko'rish bilan quvnatsin. Farzand zurriyotlaringizdan sizni ortingizdan ham sizga duo qiladigan farzandlarni Xudo taolo o'zi yetishtirsin. Ota-onalaringizni dunyoni o'zida namoz lazzati bilan ziynatlasin. Namoz o'qimasa yuragi siqiladigan qilib qo'ysin Alloh taolo. Namoz Allohning meroji hisoblanadi. Alloh subhanahu va taologa har kuni 5 vaqt uchrashuv degani. Kim bor har kuni 5 vaqt men huzurimga kelgin deydigan kim bor boshqa? Bunday imkoniyat, bunday ajoyib uchrashuvni tark qilib yurishlikdan ko'ra mahrumiyat yo'q. Og'ir mahrumiyat bu. Bu mahrumiyatdan Alloh taolo o'zi qutqarsin. Ota-onalaringizni ibodatli itoatli solihlardan bo'lishini Xudo taolo o'zi nasib qilsin.
o'zimiz ham duoga muhtojmiz birodarlar, bizni ham har duolaringizda eslanglar. I yo'qolib qoldi-ku savol javoblar. Uzun savollar ochilmayapti. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar, uzun savollarni oxirigacha o'qiy olmayapmiz. Abdumalik Hadiyev degan birodarimiz kinda kiribdi, yo'ydirib yubor o'zini deydi. Shu ish to'g'rimi? Debdilar, kim deydi uni? Degan odamni aytib o'ring chiqani bizga kim u? Folbin kampirlar aytayotgan bo'lsa, u folbinligi, kampirligi, ya'ni folbin kampirligi uni gapini olmaslikka dalil. Akmaljon Muxtorovmi degan birodarimiz? Qani? Ha, Muxtorov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum qora aka, savolim shunday. Agar ayol agar ayoli javobini bering desa, javobing o'zing bilan desangiz, taloqqa kiradimi? Men nima bunaqa deyman? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Agar ayolga taloq ixtiyorini bersa, javobing o'zing bilan desa, o'sha majlis. Mana aytilganda bitta majlis bo'ladi. O'sha o'tirgan majlisida xotin o'zini o'zi taloq qildim o'zimmi desa, ixtiyor o'ziga o'tgan bo'ladi, o'zini o'zi taloq qilib qo'yadi. Bir taloq desa bir taloq, ikki taloq desa ikki taloq, uch taloq desa uch taloq tushadi. Taloqing o'zing bilan, ixtiyoring o'zingda deyishlik taloqni hukmini xotinga berish hisoblanadi. Bu hukm, bu ixtiyor o'sha bitta majlisda o'tarli bo'ladi. Bitta majlisni o'ziga berilgan bo'ladi. O'rnidan turib yurib boshqa ko'chaga, boshqa majlisga o'tsa, yursa, u huquqidan mahrum bo'ladi. Shuning uchun xotin kishiga taloq masalasini ixtiyorini berishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshiyam xotinlarga taloq hukmi berilmagan. Erkaklarga berilgan taloqning jilovi erkakning qo'lida. Shuning uchun oilalar mustahkam bo'ladi asosan. Agar xotinlarning qo'lida bo'lsa mi taloq? Hozir hamma erkaklar idda o'tirgan bo'lardik. Nech kim bo'ldi iddanga deb bir-birimizga. Choyxonalarda ham shunaqa hazil bo'lardi keyin. Chunki xotin kishi bir kunda 30 martalab, 40 martalab taloq qo'yib tashlaydi qo'liga qo'yib bersangiz. Hissiyot odamlari, bu xotinni, ayol kishini salbiy sifati emas bu, aslida ijobiy sifati shu. U hissiyot odami. O'sha hissiyot bilan yashaydi. Bo'lmasa bizga o'xshagan erkaklar bilan ayollarning anchimchasi yasha olmaydi. Hissiyotiga suyanib yashaydi. Alhamdulillah, taloq bizni o'zimizning qo'limizda. Xotinlarga berib qo'ymang. Kim pushaymon qilib yurasiz? Timur Nigmatov degan birodarimiz hijoma qilsa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi, sunnatda bor. Alik Xolidov degan birodarimiz, domla hurum haqida oyat bormi? Bizdagi besunnatlarning aqidasida hurum oylarida go'sht, sut, tuxum shunga o'xshagan narsalar yeyilmaydi desalar kerak, tagi eshitilmadi, ko'rilmagan. Besunnatlarni umuman tark qilish kerak. Ularning aqidada, tushunchada, sunnatda, fiqhda umuman botil toifa egalari deb e'tibor qaratish kerak. Ular islom shariatining haydagan yuzi qaro, baxti qaro toifasi. Ularning gaplarini e'tibor qila olmaslik kerak. Bunaqa gaplar yo'q shariatda.
Baxtiyor Mamatov, bu kişi bir talaflama gapiryapti, dindoshlarimizga tuhmat qilyapti. Deb bir taraflama gapiryapsiz. Baxtiyor Mamatov birodarimiz. Men bir taraflama gapirishni yomon ko'raman. Meni bilganlar, taniganlar, ko'rganlar, gaplashganlar biladi. Nechi yildan beri jonli muloqotdamiz. Bizni kuzatib kelgan odamlar bir taraflama emasligimiz juda yaxshi bilishadi. Yuzimiz ochiq, unvonimiz tayin, qayerda yurishimiz ma'lum. O'sha odamlarni hammasini keling, atroflicha gaplashaylik, bir taraflama gaplashmaylik deb nechi martalab taklif qildik, kelishmaydi. Kelishmaydi emas, kelisha olmaydi. Ilmiy saviyalari yetmaydi ko'p narsalarda. Mahmud Abdulmo'min haqida gapirayotgan bo'lsangiz, odam hizbiy, aniq hizbiy, Hizb ut-Tahrir jamoasining a'zosi. Endi fosh qilishdi ko'pchilik, endi bildi. Men buni 1 yil oldin o'sha yangi suhbatni boshlagan paytlarimizda yo e'lon qilib aytganmiz buning hizbiy ekanligini. Baxtiyor Mamatulloh chaplash ketyapti debdilar. Har kim o'zini kasbini ko'radi-da. Biz loy chaplamayapmiz, ochiq-oydin gaplashyapmiz. Odamlar o'zining kasbidan kelib chiqadi. Siz loy chaplasangiz kerakki, ko'zingizga loy ko'rinyapti. Ko'zoynakdagi loyni artib tashlash kerak, Baxtiyor. Shunda loy ko'rinmaydi. Albert Sensizbayev. Zufar ham hizbutmi dedilar? Yo'q. Zufar ham xavorij. Jamshid Abdulloh, birodar shom vaqti bo'lmadimi dedilar? Soatingizga qarang, bizda ozgina bor. Jahongir Ostanov, ortiqcha provokatsiyaga berilmang domla. Xo'p bo'ladi. Amringizdamiz. Abdulloh Hakimov, ustoz nega Shayx Samarqandiyni va boshqalarini ha echsa bo'ladi deya olmayapsiz? Agar bir tomonlama gapirmasangiz. O'shanda deya olasam ko'p tomonlama gapirgan bo'lamanmi? Abdulloh Hakimov. O'shanda deya olishim kerakmi? Siz aytgan gapni deya olasam keyin ko'p tomonlama gapirgan bo'lamanmi? Fosid doira deydi shuni. Abdulloh Hakimov. Bu miyadagi fosil doira shu. Bir joyga aylanib qolgansiz, siz aytgan gapni gapirsam, keng gapirgan bo'laman. Siz aytgan gapnigina gapirmasam, dunyoni gapirganim bilan yo, bu tor gapiryapti bu. Deb turaverasiz. Siz aytgan gapni gapirishim kerak. Mutaassiblikni ko'ryapsizmi, Abdulloh Hakimov? Abdulloh Hakimov bo'lardim men, Abror Muxtor Ali bo'lmasdim siz aytgan gapni gapirganimda. Buni ko'p marta takrorlayapmiz. Nimaga bunaqa narsaga e'tibor berasiz desa, suhbatimiz erkin va suhbat maydonida, suhbat mavzusida bunga o'xshagan uslublarni bilishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Kerak bo'ladi? Albatta kerak bo'ladi. Bu narsalarni hayotingiz mobaynida ko'p uchrashingiz mumkin. Diningizni himoyasi uchun bunga o'xshagan odamlar chiqsa aytasiz. Nima uchun sen aytgan gapni gapirishga majburman men? Nima uchun sen aytgan gapni gapirsamgina keng tarafdan gapirgan hisoblanaman. Nima uchun? Bir odamni ko'zi ko'r ekan, ko'zi ko'r. Umri mobaynida bir marta ko'zi ochilibdi. Bir marta. Ko'zi ochilganda ham ko'zini oldida xo'rozni kallasi turgan ekan. Ko'ribdi, yana ko'r bo'lib qoldi. Endi bu odamga xudo beribdi. Qaysi majlisga borsa xo'rozni kallasini gapiraverar ekan. Ey, eshitgan, ko'rganmisizlar? Ha, nima? Xo'rozni kallasi mana shunaqa bo'ladi-da. Xo'rozni kallasi deb butun majlisni o'ziga qaratib gapiraverar ekan, gapiraverar ekan. Bir kun odamlarning joniga tegibdi. Do'stim, dunyoda xo'rozni kallasidan boshqa narsalar ham bor. Masalan, oy bor, quyosh bor, gul bor. Bunaqa narsalar ham bor, faqat xo'rozni kallasi emas dunyoda. Desa haligi ammo bir oz o'ylanib turib aytarmishki, o'sha sen aytayotgan quyosh xo'rozni kallasini qayerga o'xshaydi dermish. Abdulloh Hakimov.
xorozi kallasini ko'rgansiz xolos siz. Shu siz xorozi kallasini gapirsam, keng gapirgan bo'laman siz uchun. Shunaqa demoqchimisiz? Shunaqa demoqchisiz ya'ni. Shuhrat Rahmatullayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum Abror aka, broiler tovuq boqish to'g'rimi yoki boqmaylikmi? Ovqatlarni har xil narsalar bilan boqlar ekan debdilar. Broiler tovuq boqish joiz, har xil narsalar berib boqish, ya'ni joiz. Agar najosat yesa, u najosat yegan tovuqlarni 3 kun alohida toza narsa berib boqqandan keyin so'yish kerak. To'g'ridan to'g'ri so'yib bo'lmaydi. Makruh bo'ladi. Albatta joiz bo'ladi. Oxirgi savolga to'xtalamiz. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Kechki coffee time ga borishimiz kerak. Bugun Ankara kabobga boramiz. Alloh nasib qilsa, yaqin do'stlarimiz bilan o'tiramiz suhbatlashib. Shomgacha sizlar bilan diydorlashishni niyat qilgan edik. Baxtiyor Mamatov, bu kishi baribir ha, o'sha kishini ma'ruzasini eshitavering deyishiga gumonim bor. Qoyil, mana shu gumonda yuravering. Albert Sansizbayev xotinlarni qarg'ishiga qolyapsiz, ko'rayotganlarini debdilar. Xafa bo'lmang, bekorlarni 5000 tasini aytibsiz. Xotinlarni duosida yuribman men. Xo'p. Oxirgi savol chiqmayapti-da. Xo'p, Furqat Muhammad Ali degan birodarimiz. Oy va yulduz timsoli nimaga islom diniga kirib qolgan Usmon imperiyasidan debdilar. O'zi aslida oy va yulduz simgasi, ya'ni simvoli payg'ambar alayhissalom davrlarida, sahobalarda, salaflarda bo'lmagan. Bu qo'mondonlarning simgasi sifatida Usmoniy xilofatiga tegishli ba'zi asarlar bor. Buni men oldin suhbatlarimda gapirganman. Konstantiniyani fath qilishlikda o'sha yangi chiqqan oyni simvol qilib olishgan. Konstantiniyani fathida, ya'niki bugungi kundagi Istanbulni. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan rivoyat bor, Imom Tabaroniyda bo'lsa kerak. Mujamil Kabirda kelgan edi, Allohu alam. La tuftahannal Konstantiniyya fala ni'mal amiru amiruha va la ni'mal jayshu zalikal jayish deganlar. Ya'ni Konstantiniyya albatta fath bo'ladi. Uni fath qilgan amir ne kadar ajoyib amir, uni fath qilgan askarlar ne kadar ajoyib askarlar deganlar. Bu hadis musulmon ummatini oyoqqa turg'izgan hadislardan. Hamma musulmon ummatini ichidagi qo'mondonlar Istanbulni fath qilishlik uchun uringan. O'sha hadisga daxil bo'lay deb. Abu Ayyub al-Ansoriy o'sha Istanbul Konstantiniyaning devorlari tagida yarador bo'lib qolib yurganlar, meni ko'tarib yuringlar. Vafot topsam shu devorlar ostiga ko'minglar, mujohidlarning qilichlarining ovozini eshitib yotay. Bu albatta fath bo'ladi degan iymon bilan yashashgan. O'sha 1454-yil sanada, milodiy sanada Sultan Mahmud Fatihga nasib bo'ladi. Sultan Mahmud Fatih Usmoniy xilofatining davomchilaridan. U odam katta askar to'plab 21 yoshmikin 22 yoshida qo'mondon bo'lib o'sha Istanbulni fath qiladi.
İstanbul'un fethi için juda katta harakat qiladi. İstanbul'da o'sha qo'rg'onga suvni ichiga qal'a qilib, qal'ani ichiga qal'a qilib juda to'silgan joy bo'ladi. Bu Vizantiyani eng ishonchli yuraklardan hisoblanadi. O'sha joyni fath qilishlik uchun devorning strukturasini o'rganadi. Uni portlatsa bo'ladigan moddalarni ishlab chiqaradi va kemalarni quruqlikda yurg'izib suvga orqa tomondan tushiradi. Va yangi hilolni chiqishligini mo'ljallab butun askarlarga aytadiki, oy ko'ringan zahoti hujum qilamiz deydi. Oyni ko'rinishi bularga signal hisoblanadi. O'sha paytda endi telefon, ratsiya bu narsa yo'q. Oyni hamma qarab turadi, oy ko'rinishi bilan Allohu akbar sadolari bilan fathga harakat qilishadi va Istanbulni olishadi. O'sha olgandan keyin Istanbulga kirib kelishganda Konstantiniyaning rohiblari, cherkovlarining hammasining tepasida xoch bo'lgan. Xochlarni oldirib tashab, o'rniga o'sha yangi chiqqan oyni simvolini qo'yadi. Bu o'shandan keyin Usmoniy xilofatining asosiy shiorlaridan, simvollardan biri bo'lib qolgan. Mana shu tarixi bor. Bizda azon chaqiryapti. Alhamdulillah robbil alamin. Toshkentda Bomdodda ham hamma namozlarda mikrofonlarda chaqiryapti. Istanbulni havas qilardik. Bizda ham o'sha havas qilardik. Hamma joydan ovozlar eshitilyapti. Eshityapsizlarmi? Ashhadu an la ilaha illalloh. Alloh subhanahu va taolo suhbatlarimizdagi manfaatlarni bizlarga ham manfaatli qilsin, ajrli, mukofotli suhbat bo'lishini Xudo taolo nasib qilsin. Qiyomatga bu yaxshiliklarimizni omon eson olib borishligimizda yordam bersin. Xato, nuqson, kamchiliklarimiz o'zimizdan, shaytonning vasvasasidan, Alloh taolo bu nafsimizning yomonligidan panoh so'raymiz, istig'for aytamiz. Qilayotgan ibodatlarimizga o'zi tavfiq hidoyat bersin. Ota-onalarini haqlariga duo so'ragan birodarimizni bu suhbatimizni eshitayotganlar ham maxfiy holda duo qilinglar. Alloh taolo ota-onalarga insof bersin, namozga, ibodatga tushib qolishlarini Xudo taolo nasib qilsin. Ibodatli ota-onalarimizni umrlarini uzoq qilsin, duolarini ijobat qilsin, xalqimizni, millatimizni haqqida duolarini serob qilsin. Barchalarimizni dunyoda yaxshilarga imom peshvo bo'lishimizni, oxiratda qiyomatda Rasulullohning bayroqlari ostida majlislarida tirilishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته